Sizlar bilan FC Mobile, Real Madrid va PSG draftlarni qilamiz. Biza PSJda kim kelgan? Makelele, Marquinhos, Gulli, Safonov, Due, Mayulu, Fabian Ruiz kelgan. Do'stlar, endi Real o'yinchilarni ko'ramiz. Gareth Bale, Raul, Courtois, Brahim, Eder Militao. Do'stlar, qani ikkovidan bir bitta-bitta ochib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Taktika qilib do'stlar. Bismillahirrohmanirrohim. Yo'q do'stlar, keva tushdi. Qani endi taktika. Bismillahirrohmanirrohim. Yo'q do'stlar. Do'stlar, birdan 10 talik ochib yuboraymi? Yo bittalikdanmi? Так. Boshim qotib qoldi, jigarlar, boshim qotib qoldi. Nima qilishni bilmayman. Qani bu yoqdan sotib yuboramiz. Bu yoqdan kim kelgan jigarlar? Qani ko'ramiz. Bu yoqdan kim kelgan? Do'stlar, uzr, kim kelgan deyman. Gareth Bale 13, Raul 24 mingta. Bu yoqdan menga hozircha gekini ko'rib turamiz. Courtois necha mingta do'stlar? Courtois qotib qolyapti do'stlar. Voy do'stlar. Courtoisni qaranglar, qancha arzon. Voy do'stlar. Oh do'stlar, Safonovni qaranglar. Voy do'stlar. Просто bomba-ku do'stlar. Do'stlar, mayli. 3 minut, 2 minut, 3 minut bo'lib qolsa ham. Qani do'stlar? 10 talik bosib yuboramiz. Yo bittalikdan. Qani Real Madrid chempionlarni ham ko'raylikchi. Tak. Real Madrid ko'raylik do'stlar. Do'stlar, men Real Madridda o'ynab qo'yganman. Men bitta o'ynab qo'yganman. Birinchisida do'stlar sizlarga draft beradi do'stlar. Wow do'stlar, просто zo'r-ku. Oxirida ham berar ekan do'stlar. Va Real Madrid kiyimini berar ekan do'stlar. Va stadion, bitta stadion ham berar ekan. Endi PSJni ko'ramiz do'stlar. Wow do'stlar, wow. Do'stlar, mana shuni ikkita tayyorlanishini o'ynaymiz va 10 talik bosib yuboramiz keyin do'stlar, jigarlar. Qani ketdi. Do'stlar, turistlarga oz qoldi do'stlar, turistda bo'laylik jigarlar, iltimos. Поддержка deb turinglar. Stream поддержка bo'lib tursanglar do'stlar, juda ko'p streamlar bo'ladi do'stlar. Yaxshi, yaxshi. Voy. Wow, do'stlar, yutdik. Draft qilib ochamiz. Do'stlar, keyin bu yoqda yangiliklarni ham ko'rsataman. Qanchalar draft. Qani nima tushdi? Iltimos. FIFA draft. Ay. Endi do'stlar, buni ham o'ynab ko'ramiz. Do'stlar, bu videoda 10 ta like bo'lsin, iltimos do'stlar. Hatto 5 ta like bo'lsin do'stlar. Iltimos sizlarga. Jonli efir qilib do'stlar, stream qilamiz do'stlar. Ey, Vini. Vini, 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 Vini. Ketdi, jigarlar. Hey! Yo'q, do'stlar. 1000 ta yetmay qoldi, do'stlar. Ana. Yana o'ynaymiz, do'stlar, o'ynaymiz. O'ynaymiz. Do'stlar, jonli efirda ham, jonli efir qilganimizda ham, do'stlar, kamida 10 ta 20 ta odam ko'rib, 5-10 ta like bo'lishi kerak, do'stlar, jigarlar. Opa. Kumush ham atqildim, do'stlar, juda. Do'stlar, sizlardan iltimos, kim Omaxonni muxlisi bo'lsa, 7-qism qachon chiqadi aytib yuboringlar, iltimos sizlardan. Kommentda yozinglar. Wow, 100 ta draft. Endi mayli, do'stlar, videomiz uncha cho'zilib ketmasin. Qani, birinchi yangiliklar ko'ramiz. Do'stlar, hamma biladi. Real Madrid draft, PSG draft, Ribery, do'stlar. Do'stlar, mana bu yerda 20 mingta kelgan, do'stlar, bu yerda 220 ta kelgan, do'stlar. Jigarlar, men birinchisini ochib bo'ldim. Bular ko'rgansizlar, jigarlar, menimcha. Do'stlar, Bismillahirrohmanirrohim deb Real Madriddan 10 ta bosib yuboramiz, jigarlar. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Wow, gol yurdi, jigarlar. Kim? Ispaniya? Siti? Voy, do'stlar, Raul. Voy, do'stlar. Просто bomba. Wow, Dro Fernandes, do'stlar. Wow. Bomba, jigarlar, bomba. Ana endi tarkibimizga qo'ramiz buni, jigarlar. Tarkibimni ko'rib turibsizlar. Mana buni qo'ysak, buni olib tashlasak, Raulni ko'tarsak, jigarlar. Do'stlar, wow, do'stlar. Kimga nima tushdi, do'stlar? Komment yozib ketinglar, do'stlar. Voy, do'stlar. Nimaga buni qo'yamiz? Alex Payne bilan buni joyi almashadi. Va do'stlar, akkaunt ko'tarilmadi. Mayli, yaxshi. Do'stlar, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Просто bomba. Bomba ketyapti, do'stlar, bomba. 28 ta bo'ldi, jigarlar. 11 000 ta bo'ldi, jigarlar. Qani Kurtuani ko'ramiz, jigarlar. Kurtua 18 000 ta ekan, jigarlar. Tak, tak. 7000 ta qolibdi, jigarlar. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi safar albatta Kurtuani olamiz. Xayr. Yo'q, do'stlar, chiqib olaylik. Tak, mana yerdan ham men nimani deb ko'rsatay. Mana attacker, mana head to head. Do'stlar, xayr, sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr.